1000 kilometrda probegini qarsillatib uradigan, xudo xolasa, Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Chunki 90 talik gaz balon legendarniy qilib ustanovka qilindi. Ko'rishingiz mumkin. Maksimal darajada gaz balon ichkariga kirgizilib joylashtirilgan. Belarusda ishlab chiqarilgan gaz balon ustanovka qilindi. Old qismiga original blok upravlение Polsha brendiga tegishli Optima Pico blok upravlение ustanovka qilindi. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель hamma yog'i xudo xolasa Polshaniki bo'ldi. Farsunkasi Real Valtec zavodga tegishli italyanskiy farsunka bo'ldi. Reduktorimiz Atiker Troitskiy reduktor ustanovka qilindi. Har doimgidek programma, pрошивка, motor, korobka o'zini pultiga zavod qilingan. Gaygacha bo'lgan dokumenti hammasi qilib berildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu komplektatsiyamizning narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz.